Ha, cho'zimi, nimaga kelding? Assalomu alaykum, tog'a. Arapalar bilan. Dadam aytdi, bugun osh emas, biz dollar tarqatamiz ekan, mana. Ehe. Hidini qara, kalta hidi kelyapti-yu. Buni bera olmayman, yoningizda qo'shniga. Ikkinchisi kerak emas, dadangni peshonasida topib qo'y. Hidini qara. Anvar tog'a, ursansiz. Ha, ro'paradagi qo'shnim osh o'rniga mashina tarqatyapti ekan hamma qo'shniga. Серьезный? Ha, Gentra berdi menga, Gentra. Mana shunaqa qo'shnilar ko'paysin. Молодец. Yerlarni yaxshi chopinglar, yumshoqqina, tushundinglar? To'xtang, qo'shni. Potir putur qilib qayerga yuguryapsizlar? Yana uchinchi etajdagi qo'shni boru, arapadagi osh o'rniga don tarqatyapti. Bo'ling. Osh o'rniga don tarqatyaptimi? Yo'q, e. Qo'shni arapali kim olib pulni olib qo'ying. Voy, oling. Voy, права ni oling, права ni oling. Jim! Osh sog'indim, osh! Права ham beryapsizlarmi? Arapalarga pul ham tarqatyapsizlar. Mashina ham tarqatyapsizlar. Voy, iflos, mashina qo'yib qolsa, arapani yaxshi tutib ollar, qo'shilar. Dilam dilam dilame dilame.